Şubhalanma mendan azizam. Gahon seni unutup koysam. Stop! Stop! Bu yakka karas kere bu yakka! Kanaka şarap! Şubhalanma şarap mas! Şubhalanma! Cin ne mi bu? Hey! Hap! Oy! Ya! Şarap! Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Sizga klip sendirgan keldik, aka. Molodes. Yaxshi bo'lardi, lekin qanishirdi. Abdullayevni klipi bormi? Mayli, bir vaqtsiz bo'lganda kelamiz unda. Mayli, men. Bugun Sharofni klipini olaylik, menikini ertaga ham olaveramiz. Ko'rdingmi, anjonlida, anjonlida. Bo'ldi. Biz anjonlida mehmon do'st bo'ladi. Bexijolatchilikmi? Ayo, senikini olamiz, keyin bunikini olamiz. Anjonda turibmiz. U ertaga ham olaveramiz, indenga ham olaveramiz, omma ham qo'yaveramiz. Qani ketdik bo'lmasa. Bo'ldi akajon, bo'ldi. Together. Vasio, Vasio.